Salom kadirli dostlar, yana Maksnik va Anastasiyaga qarshi bo'lib o'tgan jang. Bu orada juda ham ajoyib janglar bo'ldi. To'g'ridan-to'g'ri ular bizdan qasd olish uchunligi mi yoki o'yin vaqtimiz teng bo'lib qolayotganligi uchun mi ko'p to'qnashdik ushbu haftalikda. Har doim janglar bizning foydamizga yozilyapti. Albatta, mana ko'rib turishingiz mumkin. Sherigim Muhammad Ali va Maksning sherigi esa Anastasiya. Miss Anastasiya desak ham bo'ladi, chunki qiz bolaga qarshi o'tgan jangda albatta maqtanib reklama qilish niyatim yo'q, lekin jang ajoyib bo'lganligini birgalikda ko'rib chiqishimiz mumkin. Soprada eng qulay taktika bu albatta o'yinni boshida rashqa urib tashlashlik, chunki kuchayib ketgandan keyin Sopra agar Yago hamda keraklicha yetarlicha qo'shin bilan va juda ham ehtiyotkorlik bilan o'ynamasa albatta yuta olmasligi aniq. Mana davrani sentrdagi baza sentrdagi resurslarni olishga qiziqdi-yu o'zini bazasidagi resursni olmaganligini ko'rishingiz mumkin. Buni plusga oldik. Sherigi meni ogohlantiryapti, sen aviatsiya ishlab chiqar, men esa Azimkada o'ynayman deb. Va bu orada nechinchi shtabga chiqdi acaba? Demak, birinchi shtabdan ikkinchi shtabga ko'tarilganligini ko'rishingiz mumkin. Men esa ikkinchi shtabga endi chiqyapman, chunki u yoq bu yoq bilan chalg'ib, kerakli resurslarni terishga harakat qildim. Sherigim esa birinchi Maksnikni urib tashlaylik, yana juda ham e'tiborli o'yinchiligini ko'rsatib o'tyapti. Sospamagi tochka bilan bu yerda men resursni olish uchun chin dildan astoydil harakat qildim. Mana ko'rishingiz mumkin, Maksnik katta ehtimol bilan rush qilayotganim bilinib qolmasin deb resursga qiziqmadi, chunki bilmadim, balkim yo'qotishlar bo'lishini xohlamagandir. Bu yerda esa men ushbu resurslarni yig'ib olishga muvaffaq bo'lyapman. Bu yerda Maksnikni ayg'oqchisi josuschasini ko'rishingiz mumkin. Bizani bazamizni razvedka qilyapti. Hozir menda mana 1200 dan ziyod resurs bor, lekin men 3-chi shtabga tashlamay o'tiribman, shu ko'p pul olganligimiz bilinmasligini xohlagan uchun. Sherik Gold razvedkada mana razvedka qilyapti. Maksnikda 3-chi shtab va 6-chi sinab jenini qurishni boshladi. Menda esa 3-chi shtabga endi tashlayapman va bitta Diki, bitta Strikoza zavod qurish boshladim. Chunki bu yerda siklonlarni ko'rgandan keyin Diki obязательно kerak bo'ladi va bundan tashqari bu yerda Grantometchik va Agnometchiklar uchun kazarmalar tayyorligi ko'rib o'tmoqdamiz. Va bu orada Maksnik janubi oliylari yetib keldi. Mana keyingi razvedkani qilish uchun biz nima bilan shug'ullanayotganimizda BKK 6 ta snabjeniya bilan 3-chi shtabga chiqib bo'ldi. Bu yerga keladigan bo'lsak, Anastasiya Nazimkada o'ynashini ko'rishingiz mumkin, Zelsograd tahlayotganini va 5 ta snabjeniyasi bor Anastasiyani. Menga keladigan bo'lsak, men 3-chi shtabga chiqdim bu orada va Bronik, Strikoza va Diki zavod quryapman. 4 ta zavod bilan o'ynamoqchiman. Bu yerda siklon bilan o'zi men qanday taktika tanlaganimni ko'rib bo'ldi. Bu yerda yana rush qandaydir siklon bilan razvedka qilyapti ekan. Endi o'zgina o'tkazadigan bo'lsak, bazani o'rtasida mana o'yinchoq paydo bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Ushbu o'yinchoqqa ular hech qanday e'tibor bildirmadi. Ya'ni olaveringlar, baraka topinglar, sizlar yaxshi ko'rasizlar buliq narsalarni degandek e'tiborsizlik bilan o'ynashdi. Balkim bezbol o'ynashdi, balkim goldda, bu bizga albatta qorong'i. Bu orada sherik keyingi razvedkani qilyapti. Molot, Pex, Agnemet, Grantometchik aralash qo'shinni ko'rishingiz mumkin. Albatta aralash qo'shin bu juda ham xavfli bo'ladi. Agnemetchiklar ko'pligini sababi
Menda mana bu yerdagi pexotalarni ko'pligi albatta. Bu yerga keladigan bo'lsak, sherikni razvedka qildi, ushbu pexotalarni ko'rdi, mana pex green snayperlar aralashligini. Tak. Shunday qilib sherik spokoyno o'ynayapti, hech kayfiyatni tushirmasdan, hech nimani o'ylamasdan. Chunki o'ziga ishongan holda o'ynayotganligini guvohi bo'lishingiz mumkin. Meni bag'amga keladigan bo'lsak, yana o'sha eshik ataka, bir xil taktika. Endi bu bir xil taktika deganimiz bilan foydali taktika hisoblanadi. Men esa keyingi zdaniyani quryapman. Albatta bu elektrostansiya bo'lsa kerak. Keyingi qurayotgan zdaniyam atakuyim deyapti sherik. Ataka qilishga men albatta bu yerda 89 ta ko bilan tayyor turibman. 89 ta ko bu qancha bo'ladi shunday hisoblasak? 3-chi shtab to'lgan hisoblanadi. Ha, bu yerda qurayotgan zanamiz snayperski vishka ekan. Chunki bazada baribir antirashga qarshi nimadir qilib ketishim kerak edi atakadan oldin. Va bu yerda biz ataka qilish uchun yetib keldik. Molot, pex, kren, agnemet, mana shunaqa qo'shinni ko'rishimiz mumkin. Ataka psix unit endilikda yo'qdim men. Mana ko'rib turibsizki, shiddatli to'qnashuv bo'lyapti bu yerda. Shunday pauza qilamiz. Bu yerda sherigimga esa udachni to'qnashuv bo'lyapti. Chunki sherigim ko'proq zborni komanda olib kelganda edi. Masalan, nima deydi? Zborni emas, artilleriya masalan, tezroq urib tashlaydigan tank, bank, kren, aşınaqayın kuşunlarda kilgende yana en yakışı bulardı. Hazır ben bu arada her iki tamamen ortalıkta kol yapman. Uşbu siklonlar diyem koruşingiz mümkün. Beni bazen müge tamo hareketliden inanışım mümkün. Yok ki, bana bu yerdeki unitlerini atak kılıp yengişi mümkün albatta. Cang judayam acayip şiddetli ketetkenliğini mesela yana bir bol koyup korsatmaqtaman. Bu yerde karaylar ki Zeus, Green, Agnimet, Pehota, yana aralash qo'shin kelyapti. Men har ikki tomondan o'rtalikda qolganimni ko'rishingiz mumkin. Balkim ular ikki kishilashib bittamizni, keyin yana bittamizni armiyamizni urib tashlashni reja qilgan bo'lishi ham mumkin. Bu yerda molotlarni ko'rishingiz mumkin. Birinchi dikobrazlarimiz strelyat qilyapti. Mana bu yerda meni dikobrazim bor, albatta ko'rinmaydi chunki patrul ko'rinyapti, atak zarba yegan holatda turibdi. Shunday qilib jangni o'tkazadigan bo'lsak, bu yerda bekni armiyasi yetib keldi. Ajoyib tarzda urib tashlaydi deb o'ylagandim. Yo'q, Maxnik siklonlarni u yoq bu yoqqa olib qochib o'ynadi. Bilmadim nima sababdan olib qochdi. Balkim atki qilganda yaxshi bo'larmidi qaysidir birimizga. Bu yerda esa men ikkinchi sinam armiyasiga qarshi olyapman. Ko'rib turishingiz mumkin. Chunki strikozalar judayam katta yordam beryapti bu yerda. Har ikki tomonda armiyasiga bir uzum yetishishligim uchun. Bu yerda Maxnik yangi reja tuzishga muvaffaq bo'ldi. U tomondagi bu tomondagi armiyalarini bitta tomonga yig'ishni rejalashtirib qo'ydi va sherigiga yordam berish uchun yana orqaga qaytdi va shu yerda yutqardik do'stlar. Albatta oldindan uzr so'raymiz. Mana bu yerdagi glavniy yashikni yana biz olishga muvaffaq bo'ldik. Bu yerda resurslar hech kimga kerak yo'q, shunchaki o'tibdi o'z egasini kutib qachon kelishligini. Bu yerda sherik hech qanday zararsiz holda urushni boshladi raqibni bazasini. Bu yerga meni bazamda himoya qilishligim kerakligini, Anastasiya kelib urib talamasligini oldini olishini aytyapti. Общепроизводствоны yoqdim shu orada, chunki unitlarni hammasini yig'dik. Men 5 minut kutishlikni taklif qilyapman sherikka. Chunki agar 5 minut kutsak, yana bitta o'yinchoq beradi va o'yinchoqni olib, keyin urib tashlasak yaxshiroq bo'ladi. Mana bu yerda siklonni ko'rish
turishingiz mumkin, chunki bu siklon ayg'oqchi hisoblanadi albatta, chunki Maxning o'yindan chiqib ketmadi, taslim bo'lib, shunchaki razvedka qilib bizni bazalarimizni sherigiga yordam beryapti. Bu yerdagi armiyamni ham ko'rishga muvaffaq bo'ldi. Albatta, siklonda obzor kattaroq bo'ladi. Bu yerda BKK 4-inchi shtabga chiqyapti. Anastasiya xonimda biz qanday razvedka qilishimiz mumkinligi haqida hozircha ma'lumotga ega emasman. Y-tochkani razvedka qilishligim kerakligini aytyapti sherik. Hozir birgalikda razvedka qilamiz. Josuchalarni oldinga tushirib qo'yibdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Xabar beradi-da, chunki ular "Alo, alo, kelyapti" deb. Shuna qilib bu yerda endi ozgina kutish kerak bo'ladi. Va kutamiz degan umiddaman albatta. Mana keyingi o'yinchoqni ham berishdi 13-chi daqiqada. O'yinchoqni olish uchun men bu yerga yetib keldim. Keyingi razvedka ham menimcha bo'lib o'tdi bu arada. Maxnikusini razvedka qildi shekilli. Chunki Maxnik tinch turolmaydigan o'yinchi hisoblanadi. Bir joyda turolmaydi-ku, shunaqa hisoblanadi. Bu yerda Anastasiya 4-inchi shtabda ligini ko'rishingiz mumkin, xolos hozircha. Ajoyib mana bu lifehack Anastasiyadan o'zini bazasini shunchaki portlatib tashlashlik, kuchi yetmasligini yoki goldlarni bekora sarflamaslikni tushunib yetdi va shunchaki bitta mana bu narsani qoldi. Buni esa pobeda deb aytsak bo'ladi do'stlar.